bismillahi rohmanir rohim sahobalar siyrati mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun o'n uchinchi fevral ikki ming yigirma uchinchi yil o'tgan darsda rasululloh sallallohu alayhi vasallam da'vat uchun abdurahmonu naf roziyallohu anhuni dumatul jandal mintaqasiga jo'natganliklari voqiyasiga yetganmiz shundan aytadilar dori ibn umar anhu anhudan rivoyat qiladi nabiy sallallohu alayhi vasallam abdurahmon nafni chaqirdilar chaqirib aytdilarki sen tayyorlan men seni bir askarlar ichiga bosh qilib jo'nataman keyin o'shanda kishiga aytganlar abdurahmon naf chiqdilarda ashablariga yetib oldilar ya'ni askarlarni orqasidan yutib olganlarda keyin davmutil jandal mintaqasiga bordilar bu mintaqa saudiya arabistoni bilan o'sha shomni o'rtasidagi bir joylar keyin u yerga kirganlaridan keyin uch kun ollohga chaqirdilar islomga chaqirdilar ularni uchinchi kunda asbaq ibn amril kalbi roziyallohu anhu islomga kirdilar u kishini kalbiy deb nomlanadi o'sha qabilasi kalb qabilasidan bo'lganligidan asli u nasroniy edi va o'sha qavmining boshlig'i edi shunda abdurahmon juhaynadan bo'lgan bir kishi bilan birga rofiy ibn makis deb nomlangan kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga buni xabar qilib maktub yozdilar ya'ni shu islomga kirdi kattasi deb nabiy sallallohu vasallam unga maktubni qaytar javob qaytardilarda sen o'sha asbag'ning qiziga uylan dedilar keyin abdurahmon avf uni qiziga uylandilar u qiz ayol yoki uni nomi tumazir deb nomlanardi laqabi xonsa deb atalgan ana shu ayol keyin abdurahmon navfga keyinchalik abu salama ibn abdurahmonni tug'ib bergan isoba kitobida ham shunday rivoyat qilingan bu voqea bu qissadan bizni mavzumizga tegishlik qismi hozir bir qavmni urush qilishdan avval da'vat qilish rasululloh sallallohu alayhi vasallam abdurahmon nofni o' dumatul janda mintaqasiga jo'natyaptilar u kishi borib uch kun da'vat qilyaptilar alhamdulillah o'shani kattasi asbag ibn amr degan odam islomga kirdi rasululloh bo'lsa uni qiziga uylanishlikni abdurahmonni olib ke buyuryaptilar nimaga chunki aloqalar mustahkamlanadi musulmonlar bilan yani bu yuzaki islomga kirgan bo'lib qolmaydi qavm qarindoshchilik bo'lib ketib endi qizi bo'lgandan keyin baribir osonlikcha dushmanlik qilolmaydi musulmonlarga siyosiy nikohdek narsada bu shuning uchun qizga uylandeganlar kattani yani. qizi bu ya'ni qavm bo'lsa s kattasiga ergashadi endi uylandi abdurahmon va keyin mana shu abu salomat ibn abdurahmon naf tug'ildi bu kim mana hadislarda ko'p o'qiymiz roviy muhaddis bu kishi hadislar rivoyat qilgan mashhur muhaddislar ichida ana shu abdurahmon naufni o'g'li shu ayoldan tug'ilgan keyingisi slo alayhi vasallam amr ib os roziyallohu anhu ila ila estanfiruhum il islam amr ib os roziyallohu anhuni bali mintaqasiga jo'natishliklari islomga ularni qo'zg'aganliklari ya'ni targ'ib qilib da'vat qilingan bali bu qohton mintaqasidan qabilaning nomi ulardan rasululloh sollallohu alayhi vasallam yordam talab qilganlar musulmonlarga islomga qo'shilib yordam berishliklarini ya'ni ibn ishoq rivoyat qiladi muhammad ibn abdurahmon tamimiy roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam amr ibn osr roziyallohu anhuni arablarga jo'natdilar islomga ularni chaqirib ulardan musulmonlarga yordam so'rash uchun va shunda ibn osvo onasi banu bali qabilasidan o'sha ayol ya'ni bu kim amr ibn ostia hozir rasululloh jo'natyaptilarku o'sha jo'natilingan qabilada o'zi amirni amir roziyallohu anhu dadasini onasi u ayol o'sha bani bali qabilasidan bo'lgan o'sha uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam aynan ularga ularni o'zlarini zurriyotlaridan bo'lgan ibn osti jo'natyaptilar bu bilan ularni ulfatlashtirganlar ya'ni o'zinglarni bitta mana navaraylar keldi degandek qilib amir juzam yerlaridan bir suv oldiga borib tushdilar salosil deb nomlanardi o'sha suvlik mintaqani o'sha uchun o'sha jangni g'azvati zati salosil deb nomlandi o'sha salosil mintaqasiga borilgani uchun keyin u kishi o'sha suvni ustida turganlarida qo'rqdilar ya'ni dushmanlar ko'pligidan bosib kelishidan va rasululloh sollallohu alayhi vasallamga maktub yozdilar madad so'rab shunda abu baydatb jarohni rasululloh alayhi vasallam u kishiga jo'natdilar muhojir avvalgi muhojirlarga qo'shib abu bakr umar roziyallohu anhularga va keyin qissani davomi keltirilgan buni imorat kitobida yana ha o'tamiz maqsad bu yerda ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam davatga o'sha qavmni o'zini ichidan bo'lgan birini tanlab jo'natganlar odamlarni ulfatlashtirishga mana shu yaxshi chunki

ularni islomga da'vat qildilar keyin ular javob qilishmadi su rasululloh sollallohu alayhi vasallam ali ibn abu tolib roziyallohu anhuni jo'natdilar va u kishini amir qildilar yoki u kishiga amir qildilar deyapti u kishiga amir qildilar xolid qaytsin dedilar va illo bir kishi xolid bilan bo'lgan bir kishilar qolsin dedilar Illa kana halid. ya'ni holit roziyallohu anhu bilan birga bo'lgan kishilarni biri kim agar qaytsa yana qaytsin holid bilan yoki kimlardir xohlasa hujum qilsin yana narigi o'sha qabilagamana qolgan o'sha holid bilan qaytganlar qaytsinda qaytishni istamaganlar aliy bilan qo'shilib yana ikkinchi marta jangga borsin o'sha qabilaga aytadilar men shu yani ali bilan qaytgan edim ya'ni ikkinchi marta jangga qaytgan kishilardan biz qavmga yaqinlashganimizdan keyin ular bizni oldimizga chiqib keldilar ali shunda oldinga o'tib namoz o'qidilar bizga so'ngra bizni bir saf qilib tortdilar so'ngra oldimizga chiqdilar va ularga rasululloh sollallohu alayhi vasallamning maktublarini o'qib berdilar o'shanda hamdon qabilasining hammasi islomga kirdi ali roziyallohu anhu buni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ularni islomini yozib jo'natdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam maktubni o'qiganlaridan sajdaga yiqildilar so'ngra boshlarini ko'tarib assalomu alahamdan assalomu alahmdan dedilar hamdonga salomatlik bo'lsin hamdonga salomatlik bo'lsin dedilar buxoriy rivoyat qilgan bu yerda maqsad mana askariy odam foyda bermagan joyga rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir da'vatchi xususiyatli odamni jo'natyaptilar xolid roziyallohu anhu shuncha turdilar ular islomga javob qilmadi qarang keyin holid qaytsin deyaptilarda o'rniga ali roziyallohu anhuni jo'natyaptilar va kim ali bilan borishni istasa borsin deyaptilar kimdir holid bilan qaytib ketdi kimdir ikkinchi marta ali bilan bordi davat qilgandilar alhamdulillah islomga kirdi mana bu ham hamma joyda o'sha kishi o'zini odamini qo'yish kerakligiga bir misol keyingisi holi valid roziyallohu anhuni najronga jo'natishliklari najron bu ham bir joyda nomi saudiya arabistonida ibn isoh rivoyat qiladilar rasulloh sallallohu alayhi vassallam holid volid roziyallohu anhuni haris ibn Ka kab qabilasiga shu najron mintaqasiga jo'natdilar va u kishiga buyurdilar ularni islomga davat qilishligini urishishdan avval uch kun davat qilish kerak agar javob qilsalar qabul qiladilar qilmasalar urushadilar holid chiqdilar ular oldiga bordilar otliqlarni har tarafga jo'natdilar odamlarni islomga da'vat qilish uchun va otliqlar aytardiki ey odamlar islomga kiringlar salomat qolasizlar ana yani, shunday odamlar islomga kirdi va chaqirilgan narsalarga kirdilar holid ularni ichida qolib islomni o'rgatdilar ollohning kitobi payg'ambarning sunnatini rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyurgandek qilib o'rgatdilar ya'ni ular islomga kirsa ularga urush qilma degandilarku ana shunday qilib siyosat qildilar sugna hol umarid roziyalloh anhu buni rasululloh salloh alayhi vasallamga maktub yozdilar bismillahir rohmanir rohim muhammadin nabiy sallallohu alayhi vasallam nabiy sallallohu alayhi vasallamga xolid ibn validdan assalomu alaykum rasululloh va barakatu men sizga ollohga hamd bo'lsin deyman undan o'zga haq mabud yo'q bo'lgan ollohga ammobad ya rasululloh ollohning salomi bo'lsin sizga siz meni banu hariskaga jo'natdingiz menga amr qildingiz ularga borishimni uch kun ularga da'vat qilmasdan urushmasligimni ularni islomga chaqirishimni islomni qabul qilsalar islomga kirsalar ularni qabul qilishimni va ularga islom ta'limotlarini o'rgatishligimni buyurdingiz ollohning kitobini nabiyning sunnatini islomga kirmasalar urush qilishligimni buyurgandingiz men ularni oldiga keldim ularni islomga chaqirdim uch kun siz buyurgandek qilib va ularni ichiga otliqlarni jo'natdim ey banu horis islomga kiringlar salomat qolasizlar dedim ular islomga ki kirdilar urush qilmadilar men endi ularni orasida turibman ularga olloh buyurgan narsalarni buyuryapman olloh qaytargan narsalardan ularni qaytaryapman ta'lim beryapman ya'ni va islom ta'limotlarini ularga va nabiy sollallohu alayhi vasallam ta'limotlarini sunnatlarini o'rgatyapman rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga maktub yozginlarcha shu ishni qilaman dedilar assalomu alaykum rasululloh va rahmatullohi barakatuh keyn rasulloh alohayhi aslm u kishiga qaytarib maktub jo'natdilar bismillahi rohmani rohiym men muhammadin nabiy rasulillah valid muhammad nabiy sallallohu alayhi vasallamdan holid validga salomu alayk dedilar men senga ollohga hamd bo'lsin deyman la illaha illahu ammo bad sening kitobing menga keldi elching bilan u xabar qilyapti banu ibn kab islomga kiritdilar sen ularga ulush qilmaslingdan turib va sen da'vat qilgan narsaga islomga shahodatga muhammad rasulullohga javob qilibdilar va olloh ularni o'zining hidoyati bilan 'ioyatlabdi endi sen ularga xushxabar ber va ularni ogohlantir va qayt meni oldimga sen bilan birga sening jamoating ham qaytsin dedilar assalomu alaykum va vkatu mana shunday qilib u islomga kirgan hop endinega holiidni qaytarib oldilar ularni ichida işte, turilaversa xuddiki ularni bir talon taroj qilgani kelgandek bo'lib qolmasin hidoyatlandimi ular halolni haromni o'rgatib qisqacha shuning uchun qayt orqaga tezda deganlar xuddiki mehmondek ularni ichida bir uch kun to'rt kun turib shu bilan qaytib kelganlar holid keyin keyin hamma narsani endi bu yerda bir haybati bo'lishi kerak hozir musulmonlarda ham u yerda uch kun to'rt kun turganda bir haybati bo'lgan agar qolib ketishsa u yerda mujohidlar askarlar amirlar odamlarni ichida haybati yo'qolib birdaniga odamlar bilan o'rtalarida munosabatlar o'zgarishligi mumkin haddi sig'a boshlashi mumkin ular shuning uchun tezda qaytarib olganlar endi mana bu yerda holit roziyallohu anhuni maktub yozishdagi de bitta odoblarini qarasak tepada nabiy sallallohu alayhi vasallamni ismini birinchi o'zlarinikini keyin qo'yganlar masalan xoliddan muhammad sallallohu alayhi vasallamga demaganla muhammad sallallohu alayhi vasallamga xoliddan debdilar keyin maktub davomida tushunarli keyingisi holid malidni endi nabiy sallallohu alayhi vasallamga o'sha şey, banu xoris jamoati bilan qaytib kelishligi islomga kirdiku o'sha şey, jamoat o'shalar bilan bir guruhi bilan endi rasulullohga tanishtirish uchun olib kelganlar ularni mana bu yerda yana bir, bir hikmat ko'rinyapti rasululloh o'sha şey, jamoat bilan tanishishni ham istaganlar keyin xolid roziyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qaytdilar u kishi bilan birga shu ban horikab qabilasidan bir jamoat xolid bilan keldi ular rasululloh sollallohu alayhi vallamga kelishgach ki ularni rasululloh ko'rdilarda kim bu qavm dedilar ular xuddiki hind kishilariga o'xsharkanku deganlar hind kishilariga o'xshatganliklari ular juda yalti yultir kiyimlar bilan dabdabalik bo'lib bu turgan bo'lgan hindlar shunaqa kiyinadiku shuning uchun hindlarga o'xshatganlar aytishganki Aç, rasululloh bular mana shu banu haris ka bo'ladi deyishdi işte. rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilaiga turishgach u kishiga salom berishdi nashhadu annaka rasululloh va annahu la ilaha illalloh deb shahodat keltirishdi işte. rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday aytdilar men ham guvohlik beraman la ilaha illalloh va e men ollohning rasuli dedilar so'nn aytdilarki sizlarmisizlar agar qo'zg'alinsa kelaydiganlar ya'ni islomga chaqirilsa javob qiladiganlar o'sha qavmsizlarmisizlar deganlarda ular shunday qildiku chunki islomga chaqirilganda javob qildi ya'ni ular indamadilar birortasi javob qaytarmadi ikkinchi marta rasululloh shunday dedilar uchinchi marta ham shunday dedilar ulardan birontasi javob qaytarmasdi to'rtinchi marta qaytarib aytdilar oxiri yazid ibn abdul maddon madon degan kishi aytganki ha ya rasululloh degan bizmiz o'sha qo'zg'alganda javob qilganlar deb to'rt marta rasulullohni shu savollariga to'rt marta shu gapni javob qildi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday aytganlar agar xolid menga sizlar islomga kirganinglarni va urush qilmasdan islomga kirganinglarni yozmagan deydi boshinglarni oyog'inglarni tagiga tashlagan bo'lardim deganlar ya'ni kallanglarni tutib tashlagan bo'lardim degan hozir yaxshi xolid chaqirganda javob qilibsizlar deyaptilarda agar o'sha holid chaqirganda javob qilmagan islomga kirmagan bo'lganinglarda boshinglarni oyog'inglarni tagiga urib tashlardim deganlar maqsad bu yerda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni qo'rqitib qo'yishni istaganlar ular hozir targ'ib bilan islomga ki kirdi endi ularga targ'ib qo'rqitish ham kerak bu faqat bularni bir islomga ki kirdim deb aldab qo'yib keyin yana dinimizdan qaytib ketaversak bo'lsa kerak deb o'ylashmasin deganlarda de. shuning uchun targ'ibdan keyin qo'rqitib qo'yyaptilar shunda yazid ibn abdul madon aytganki ollohga qasam biz sizni maqtamaymiz xolidni ham maqtamaymiz rasululloh unda kimni maqtaysizlar dedilar aytishdiki allohni maqtaymiz u bizni hidoyat qildi siz bilan ye rasululloh deyishdi işte. rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda to'g'ri aytdinglar dedilar ha mana bu ham juda ularni haqiqatdan haq islomga kirganligi alomati agar shunaqa paytda haligilar qilichdan qo'rqib islomga kirgan bo'lsa ey siz zo'rsiz xolid zo'r deb maqtab ketadi munofiqlik qilib laganbardorlik qilib odamni haqligi ana shunaqa paytda maddohmasligidan bilinadi munofiqlar aniq maddohlik qiladi ular hozir shunday qilmaymiz deyapti biz sizga ham maddohlik qilib maqtamaymiz sizni juda fazilatli ekansiz kechirdiz bizni deb maddohlik qilmaymiz deganlar ya'ni xolidni ham maddohlik qilib maqtamaymiz kimni maqtaydesa ollohni maqtaymiz chunki u bizni hidoyat qildi biz sizga iymon keltirdik rasululloh am to'g'ri ayting dedilar mana agar aksincha qilishganda ehtimol boshqadir dedilar rasululloh ular bu munofiqlik bo'lib qoladida lekin shu munofiqlar bechoralar o'zi mana shuni tushunmasligiga ajablanasiz o'ylaydiki ular bir odamni oldiga borib tilyoglamalik qilsam lagambardorlik qilsam u meni yaxshi ko'radi deb o'ylaydi shu darajada g'ofil qavmu munofiqlar keyin rasululloh aytdilarki bima kuntum man fil jahiliya sizlar johiliyatda urushgan kishilarga nima bilan g'alaba qilardinglar ular ko'p g'alabalar qilgan ya'ni johiliyatda urushib shuni rasululloh sirini so'rayaptilar ular aytishdiki ha o'zi biz birovga g'alaba qilmasdik ham endi kamtarlik qilib aytishganu rasululloh aytganlarki yo'q unday emas sizlar g'alaba qilardinglar urushgan kishilarga deganlar ular aytishganki biz g'alaba qilardik urshgan kishilarimizga rasululloh chunki biz jamlanamiz tarqalmaymiz va hech kimga boshlab zulm qilmaymiz rasululloh aytdilar to'g'ri aytdinglar dedilar demak birinchi siri ularning g'alabasini mana bir yoqqadan bosh chiqarib ish qilishadi tarqalib emas mana buni o'zi olloh qur'onda aytib qo'yibdi bizga bizgatalashmanglar muvaffaqiyatsiz bo'lasizlar kuchinglar ketib qoladi degan demak ularni hozir birligi mana shu qurushlarida g'alabani siri keyin hech kimga birinchi bo'lib boshlab zulm qilmaymiz deyaptilar chunki zolim o'ziga jabr qiladi u chunki olloh mazlum tarafga o'tadida zolim mag'lub bo'ladi shu bilan shuning uchun ham aytdik dushmaniz qarshisida mag'lub bo'lib sharmanda bo'lishni istamasangiz unga nisbatan adolatli bo'ling zolim bo'lmang dushmaningizga ham aks holda olloh o'sha mazlum bo'lgan dushmaniz tarafida turadi ular hozir shuning uchun g'alabasini sirini aytyapti hech kimga zulm qilmaymiz keyin rasululloh to'g'ri ya'ni g'alabaning siri mana shular so'ngra ularga qoys husayn roziyallohu anhuni amir qilib qo'ydilar kadafil kitobida ham shunday kelgan keyingisi adavo ial fao farzlarga chaqirishlari jariy roziyallohu anhuni shahodat kalimasini keltirishga va iymonga va farzlarga chaqirganliklari bayhaqiy jariy ibn abdulla roziyallohu anhudan rivoyat qiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga bir kishini jo'natdilar u kishi kelib aytdiki ey jarir nega keldingiz dedi ya'ni rasulullohga aytyapti ekan rasululloh chaqirtirdilar u keldida jarir keyin rasulullohga kelib aytyaptilar ey jarir rasululloh unga aytyaptilar kelganlaridan keyin nega kelding deganlar men aytdimki sizni qo'lingizda islomga kirgani keldim yo rasululloh rasululloh aytdilarki jarir aytadilarki shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga bir matohni tashladilar so'ngra ashoblarga yuzlandilarda aytdilarki agar bir qavmning karamlisi sizlarga kelsa uni hurmat qilinglar dedilar ya'ni jari roziyallohu anhu qavmini kattalaridan bo'lgan jarri ibn abdullah il bajali deb nomladi u kishini o'sha qavmni kattalaridan hozir rasululloh u kishiga kelganlarida bir to'shak tashayaptilar o'tirishga keyin sahobalarga mana shu ishni qilmaganliklariga bir tanbeh berib qo'yyaptilar qavmni kattasi keldi buni bir hurmat qilmaysizlarmi degandek qilib sizlarga qavmning kattasi kelsa uni hurmat qilinglar deganlar endi hurmat qilish bu masalan kofirga nisbatan shiddatli bo'lishga teskari emas uni biz qu'l uchida qilamiz ammo qalbimizda hech unga nisbatan ta'zim bo'lmaydi ya'ni ana shuni shunday jamlash kerak qalbda baroat bilan a'zolarda kofirni kattasi bo'lsa unga bir ozroq ehtiromni so'nga aytdilarki ey jarir men seni shahodat la illalloh va muhammad rasulullohga chaqiraman ki ollohga iymon keltirishing şey, oxiratga ke qadarning yaxshiligi yomonligiga iymon keltirishingga va besh mahal farz namozlarni o'qishingga chaqiraman va farz zakotni ado qilishingga jarir aytadilar men shunday qildim keyinchalik qachon meni ko'rsalar rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuzimga tabassum qilardilar e'ndi islomga kirib islomlari go'zal bo'lib ketgan keyinchalik jar roziyallohu anhu u kishini ummatning yusufi deyilgan yani. juda chiroyli kishi bo'lganlar rasululloh alayhi vasallam shuning uchun bunday kurganda u kishini bir istirarli kishi ekanligidan hech qachon u kishiga qovoq solib qaramaganlar qachon qarasalar tabassum bilan qaraganlar bidoya kitobida shunday rivoyat qilingan keyingisi talimu sallallohu alayhi vasallam roziyallohu anhumoz roziyallohu anhuga odamlarni qanday da'vat qilishni islom va farzlariga chaqirishni ta'lim berishlari buxoriy rivoyat qiladi ibn abbos roziyallohu anhua rasululloh sollallohu alayhi vasallam mozu jabal roziyallohu anhuni yamanga jo'natib turib aytdilar ya'ni yamanga u kishini o'sha qozi va da'vatchi qilib jo'natganlar 'shunda u kishiga nasihat qilyaptilar sen ahli kitob bo'lgan qavmga boryapsan ularga borsang ularni shahodat alla ilahiilloh muhammad rasulullohga agar ular senga bunda itoat etishsa ularga xabar qil olloh ularga besh mahal namozni bir kecha kunduzda farz qilgan agar bunda senga itoat etishsa ularga xabar qil olloh ularga sadoqat farz qilgan ya'ni zakot boylaridan olinib kambag'allariga qaytariladi agar bunda senga ular itoat etishsa sen ularni mollarining karamlisidan saqlan va mazmunning da'vatidan qo'rq chunki u bilan olloh orasida hijob yo'q maqsad mana qanaqa da'vat qilishdi bitta bitta o'rgatishdi rasululloh sallallohu alayhi vasallam ta'lim beryaptilar bir birinchidan odam kimni da'vat qilayotganini o'zi tanib olishi kerak ekan sen ahli kitoblarga boryapsan deganlar yamanda nasorolar bo'lgan yahudiylar buni rasululloh tanbeh berayotganlarining sababi o'sha nasorolar yahudiylarni dalillarini o'rganib olish kerak borib u yerda qaltirab o'tirmay gap topolmay ularni oldida shamanda bo'lmasdan o'rganish kerak dalillarini muxolif tomonni ya'ni uch hozir aytyapmiz o'zicha o'zini mard sanab chiqib olib tortishaman deb kimnidir saroy mulla bilanmi boshqa bilanmi hamma oldida shahmanda bo'lib o'zini ko'tarib yurgan davosini ham shahmanda qiladi odamlar bu to'g'ri ish emas keyin ularni bitta bitta chaqirishni o'rgatyapti birinchi shahodat kalimasiga itoat qilgandan keyin keyin namozga itoat qilgandan keyin keyin zakotga boydan olib kambag'alga beriladi tashib ketiladi degan talon taroj emas shu narsalarni tushuntirish kerak keyin molini karamlisidan saqlan deyaptilar bu nima degani ya'ni eng yaxshi toza molini olma zakotga o'rtachasini olinadi buni ko'p o'tdik va mazlumni duosidan qo'rq ya'ni hokimman deb yoki zakot yig'uvchiman deb zulm qilib qo'yma bu bilan olloh orasida hijob yo'q mana bu ham boshliqlar hokimlarga qilinishi kerak bo'lgan soliqchilarga qilinishi kerak bo'lgan nasihat uni vakolati uni odatda zulmga undaydi uni qo'ltig'iga suv purkab uni sen katta vakolat egasisan deb himoya qilishni o'rniga uni aksincha qo'rqitish kerak shuning uchun rasululloh sahobiy bo'lsa ham nozor roziyallohu anhuni mazlumni duosidan qo'rqityaptilar keyingisi davatuh sollallohu alayhi vasallam havshab zi zulaym io havshab zi zulaymni islom farzlariga chaqirishliklari hashab zi zulaym ibni tuhayya deyiladi u kishini yoki tahiya ibn sai ibn g'ossan ibn zizulaym zizulaym mana yani shu ajdodlaridan birining nomi ukisini nabiy sallallohu alayhi vasallam u kishiga ibn abdulloh roziyallohu anhuni jo'natganlar davat qilishlik uchun ya'ni u kishini va u kishidan jarir borib va zukilo degan kishilar fayruz hammalari asvaddul kazzobga qarshi urushishligida jarirga yordam bersin rasululloh ulardan so'ragan bo'lganlar asadul kazzob asvadul ansiy payg'ambarlikni davo qilib chiqqan bir kazzob ya'ni xullas o'shanga urush qilish kerak bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu kishilardan yordam so'raganlar asvodul kazzobga urush qilishga yani endi bu kishini hozir siyratlarida bir qiziq voqea bo'lgan bu yerdagi masaladan tashqari yani. çalik, gitib, bulbi, yani. Ma u kishi keyinchalik shomga borib yashab qolib ketib sahobiy bo'lib ya'ni moir roziyalohu anhu tarafga o'tib ketgan sfin jangida va amma roziyallohu anhu tarafga qarshi urush qilgan ya'ni ali roziyallohu anhu tarafga endi bilamiz ali roziyallohu amma roziyallohu anhu ali alianu safida qatl qilindilar m askarlari tomonidan bu kishi o'sha qarshi urushgan kishilardan bo'lgan mana shu havshab zizulay ammorga qarshi urushganlardan ya'ni xullas ikkallari ham amar ham qatl bo'lib ketadi bu kishi ham keyin vafot etib ketadi ziulam havshab shunda amir ib shurabil degan kishi tush ko'radi shunda jannatga kiribman deydi qarasam bir chodirlar tiklangan kimni chodirlari de desam zilkula va havshabning chodirlari deyishdi ya'ni mana shu hozir havshab zizulaym bilan asudil ansiga qarshi urushgan yana biri bor dediku zilkula degani payg'ambarlik da'vo qilganga qarshi urushgan endi islomga kirgan keyin xullas shu ikkalasini chodirlari jannatda tiklangan keyin amir ibn shurahbil aytadi men so'radim ammorni joyi qayerda unda ya'ni birdan o'ylaganki hozir bular jannatda yurgan bo'lsa shu z zul zulaym bilan zikular narigi tarafda bo'lgan ammor u biyordu, bu yerda bo'lmasa kerak deb o'ylaganda shuning uchun ambor qayerda unda deganda de oldinga qara e deyishgan qarasa oldinda ammorni joylari ya'ni keyin aytgan amr qanday qilib ular uşkılıp, yani Amor, havşab, buggen, bir biriga urush qilib ikkalasi ham jannatda yuribdi ya'ni ammor havha zi va o'sha zkaga qarshi urushgan bo'lgan sefin jangida bular ham ammorga qarshi urushgan bo'lgan ikkalasi bir biri bilan urushgan hozirnda aytadiku allohu akbar deydi ham alloh akbar deydi endi qiyomatda qanday javob berar ekansan deb xuddiki o'zi javob berish asondek bechora shu musulmonlarni jihod qilaman degan odamlarni qanday javob berishini g'am qiladi faqat ana shunaqa odamlarga tegishli gap mana bu hozir ana shu kishi ham abuhy tushida ajablanib so'rayapti axir bular bir biri bilan urush qilgan bir birini o'ldirgan ham qanday qilib ikkalasi ham jannatda yuribdi shunda kimdir aytganki tushdi kishiga ular hammalari ollohga yo'liqishdi ollohni mag'firati kengligini topishdi bahaqqiy rivoyat qilganun isnodi sahih deyiladi ya'ni ikkallari ham jannatga yurgan bo'lgan mana shu ammorga qarshi urushgan va ammor ham va o'sha havshabni yonida ammorga urushgan zkula deganlari ham hammasi jannatda yurishdi bir biri bilan buni buio'z rasululoh sollh alayhi alam kimdi aytishi mumin tt tush bilan hukm qilinadimi deb asli rasululloh sallloh alayhi vasallam o'zlari hadisda aytganlar robbing ikki kishidan ajablanadi Biri bir birini o'ldirib jannatga kirib ketadi ikkalasi ham ya'ni unisi bir avvalda kofir bo'ladi musulmonni qatl qiladi keyin islomga kiradida tavba qiladi u ham o'zi shahid bo'lib kirib ketadi endi bu yerda to'g'ri hozir ikkalasi ham musulmon bo'lgan bittasi kofir bo'lmagan lekin nima bo'lganda ham qotil bilan maqtur ikkalasi jannatda jamlanishligi bu ollohni mag'firati kengligidan fitnalar sahobalarni boshidan o'tgan bu fitnalar yoki boshqa zamonlarda ham shunday musulmon musulmonbila o'rtasida urushlar bo'lib fitnalar bo'lishligi ummati gunohlariga kaforat u johillar tushunmaydida yana aytamiz o'sha gapni o'zlaricha o'ylaydiki uni jannatga kirish oson go'yoki islomda bitta gunoh shu fitna musulmon bilan musulmonni urushishida boshqa gunoh yo'qdek o'zi qarasangiz hamma gunohda botib yotgan bo'ladi lekin o'zini gunohlarini g'am qilmay senlar jihod deb musulmon bilan urushib yotdi qanday javob berasan deb ana shuni g'am qiladi sahobalar ham bir biri bilan urushgan mana biz bula musulmonni o'ldirishni yengillatmaymiz lekin o'zini g'amini qilish kerak odam o'zini qancha gunohi bor maqsad bu o'sha havshab zizulaymni tanishtirdim ya'ni bu yerda hozir mavzuga endi qaytamiz abu noim rivoyat qiladi havshab zizulaymdan olloh muhammad sallallohu alayhi vasallamni zohir qilgach ya'ni tarqalgach rasulullohni davatlari men bir guruh kishilar bilan qirqtaga yaqin otliq bilan o'shalarni ichida de de abdushar degan odam ham bor edi rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldlariga keldim abdushar yomonlikni quli degani shaytonni quli deganda endi keyin hamma o'sha otliqlar madinaga kelishdi meni maktubimni olib kelishdi rasulullohni oldiga maktub jo'natganlarda bu kishi yani o'sha abdushar degan odam bilan jo'natganlar keyin abdushar borib qaysinglar muhammad dedi sallallohu alayhi vassallam odamlar mana bu kishi dedi la de abdushar aytdiki rasulullohga qarab siz bizga nimani olib keldingiz dedi agar haq bo'lsa sizga ergashaylik rasululloh aytdilar namozni qoyim qilasan zakotni ado qilasan qonlarni saqlaysan ya'ni behuda qon to'kmaysan nohaq qon to'kmaysan deganlar va yaxshilikka <yakşılık> buyurasan yomonlikdan qaytarasan abdushar aytdiki shunda hasan bu juda yaxshi narsa ekanku ded islomni bu xususiyatlari hech yomonlikni ko'rmayapti mana namoz o'qish zakotni berish kambag'allarni haqqi qonlarni asrash amri maruf aiukar hammasi yomon yaxshi ish ekan dedi qo'lingizni cho'zing bayat beraman sizga dedi nabiy sollallohu alayhi vasallam isming nima seni dedilar abdushar dedi rasululloh yo'q sen abduhoyrsan dedilar yaxshilikni quli birdaniga ismini o'zgartirdilar va shu bilan unga islomga bayat oldilar undan va u bilan birga o'sha havushab zizulaymga maktubiga javob qaytardilar o'sha jo'natgandiku abdusharni o'zi abduhoirni ya'ni va o'sha havshab zizulaym ham islomga kirdilar a shu bilan kao kitobidaa rivoyat qilingan maqsad endi mana bu yerda birinchi o'sha da'vat qilinayotgan odamni rasululloh sallalloh alayhi vasallam ismini o'zgartiryaptilar shu bilan chunki isloh boshlanadi buni ahamiyati katta ekan shuning uchun o'nlab misollar kelgan bunga ge. rasululloh sollallohu alayhi vasallam islom kirgan odamlarni birdaniga ismini o'zgartirganlar abdushar yomonlikni qo'li uni abduhoyirga aylantiryaptilar keyin islomga chaqirganlarida rasululloh sallallohu alayhi vasallam hammaga o'ziga birlamchi eng birinchi aviyotni buyurganlar hozir u kishi ehtimol ko'p qon to'kadigan odamlar ichida bo'lgan jamoatlar ichida o'zi yoki shunaqangi bir sifati bo'lgandir shuning uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam namozdan zakotdan keyingi birinchi buyurgan narsalari uni qonlarni asrashga buyuryaptilar va o'sha o'shaashabi zulaymga ham shunaqa maktub yozyaptilar ajabemas bir kun kelib amma roziyallohu anhuni o'sha qonlari to'kilishligidan ogohlantirish maqsadida shunday qonlarni to'kishdan saqlanasan degan bo'lishlari ham mumkin nima bo'lganda ham alloh bularni hammasini kechirdi keyingisi davatuh sallallohu alayhi abdul abdul ila sharoil vasallamyabdulqays jamoatini islom shariatlariga chaqirishliklari bu ham bir qabilaning nomi abdul abdulqays ular hozirgi mana bahrayn degan davlat hududlarida yashashgan saudiya arabistonida o'sha yerdan rasululloh sallallohu alayhi vassallam oldilariga ziyoratga kelishib islomga kirganlar bularni hadislarini ko'p hadis darslarida ham o'tdik qissalarni imom buxoriy rivoyat qiladi ibn abbos roziyallohu anhudan abdulqoyis jamoati rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga kelishgan rasululloh ularni marhabo deb kutib olganlar marhabo degani asli rohab so'zidan olingan kenglik degani ya'ni kenglik olib kelinglar kenglikka kelinglar degandek bir xush gap bu odamlarni xushmumil bilan kutib olish xullas marhabo bilqo dedilar g'oyraya xor bo'lmagan nadomat qilmagan holda kelinglar dedilar ya'ni hech xorlik bo'lmaydigan afsus chekilmaydigan ko'rinishda kelinglar ba'zilar buni hoza ya'ni uyalmay ma'noda tarjima qiladi hech hijolat bo'lmay kelinglar degani ya'ni va nadomat qilmay kelinglar degani uh endi bu xush kelibsiz shunga o'xshagan bir kutib olish kalimalari ular aytishdiki ya rasululloh biz bilan sizni oringizda muzor qabilasidan mushriklar bor shu sabab biz sizni oldingizga kelolmaymiz illo harom oyda kela olamiz chunki o'sha muzor qabilasi kofirlari kofir bo'lsada harom oyda urush qilmagan xususan rajab oyida shuning uchun rajabi muzor deyiladi muzor qabilasining rajabi asli hammani rajabi oy lekin ular qattiq hurmat qilganidan o'sha oyda shunaqa deyiladi o'sha oyda kelishimiz mumkin sizni de oldingizga deyishyapti shuning uchun bizga bir jumlalarni aytib bering buyruqlarni agar biz unga amal qilsak jannatga kiraylik va ortimizdagi kishilarni ham shunga chaqiraylik rasululloh sollallohu alayhi vasallam men sizlarni to'rt narsaga buyuraman va to'rt narsadan qaytaraman ollohga ki iymon keltirishga buyuraman la illaha illalloh deb va ikkinchisi namozni qoim qilish uchinchisi zakotni ado qilish to'rtinchisi ramazon ro'zasini tutish va g'animatlardan beshdan birini berish endi işte bu yerda hozir beshta bo'lib ketdi deyshi mumkin kimdir kimi rasulullhto'rtta narsaga chaqiraman dedilarku bu asli la illaha illalloh namoz zakot va ro'za va g'animatdan xumustni berish u doimiy narsa emas shuning uchun buni alohida qo'shyaptilar u g'animat qilsa bo'ladi qilmasa yo'q u bir doimiy farz narsa emasda ramazon yoki namoz kabi g'animatlarni bi beshdan biri degani ular atrofdagi o'sha şey, kofirlarga urush qilsa o'ljalar olsa shuni beshdan bir qismini baytul molga rasululloh sollallohu alayhi vasallamga jo'natishlari kerak bo'ladi va keyin to'rt narsadan qaytaraman degandilar ular e, nabiz qilinadigan idishlardan qaytardilar nabiz xurmadan qilinadigan sharob kampot yani dubboda naqir xantam muzaffatda bular hammasi idishlar nabis qilishdan qaytaraman dedlar dubbo oshqovoqdan qilingan idish naqir daraxtni kundasidan yuvinib qilingan idish xantam u ham ko'saga o'xshagan sopoldan qilingan idish muzaffat qora qorasaqish surilib qilingan idish ediş. mana shu idishlarda xurmadan kampot qilishni qaytarganlar uh, buni sababini aytdik ko'p darslarda chunki achib qolib vinoga aylangan havo kirmaydigan idishlar ular yangi haliislom kirgan odamlar aroqdan ehtiyot bo'lishni bilmaydi o'sha mast qiluvchi ichimliklardan amma bu narsalarni qilib kompot qilib aroq bo'lib qolsa ham uni bilmasdan ichib qo'yishlari mumkin bo'lgan ya'ni harom yeb harom ichib yursa qilgan ibodati e, bekor va iymoni ham ta'sir qiladi iymoniga ham shuning uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni birinchi o'rinda mana shu narsadan qaytarganlar endi keyin yana t rivoyat qiladiunda aytadi shuni sizlar muhofaza qilib yodlanglar ortinglardagi kishilarni ham shunga chaqiringlar deganlar ho'p maqsad mana agar bir qavmlar shunday yani doim uchrashib turishlikka imkoni yo'q bo'lsa mas'ullar bilan umumiy bir tavsiyalar olib olib keyin o'zini o'zi boshqarib yurish kerak ekan ular o'zicha o'zi keyin urushlar uzu qilyapti mana o'zlarika o'zlari g'animatlar qilyapti hamma narsani rasulullohdan so'rayverishmagan mustaqil bir faoliyat olib borishgan faqat ba'zan ba'zan bog'lanib g'animatlarni topshirib tavsiyalar olib turishibdi keyin o'sha muzor qabilasi aytdik rajab oyini hurmat qilgani uchun haram oyini rajabi muzor deb nomlangan u shunda aytishadiki ollohni shiyorini buyuklaganni kofir bo'lsa ham olloh buyuklab qo'yar ekan o'sha muzor kofir qavmi edi lekin haram oyi bo'lmish ollohni shiyorini buyuklashgani uchun olloh o'shalarni buyuklab qo'ygan qanday qilib desangiz muzorning rajabi deb ataladi rajab oyi o'shalarga nisbat beriladigan bo'lib qolgan tarix mobaynida kim ollohni shiorini buyuklasa olloh uni buyuklab qo'yadi mana shunday kofir bo'lsa ham hattoki mana hiroqil bilan fors podshohlarini misolida ham buni aytgandik fors podshohlari rasulullohni maktubini yirtib otib yuborgan ammo rum podshohlari hiroqil iymon keltirmasa ham hurmat qilib elchini rasulullohni oldimda bo oyog'ini yubordim deb yaxshi javob qaytargan ana shu ta'sirdan rum imperiyasi qiyomatgacha qoladi to iso alayhissalom tushgunlaricha yani haligacha rimliklar banu asfar o'sha işte sariqlar bor nasorolar bor majusiylar yo'q bo'lib ketdi yani forsliklar bu ham o'sha bitta bir misol demoqchiman ollohni shiorlarini hurmat qilganni buyuklaganni olloh buyuklab qo'yadi hurmatlik qiladi keyn rasulloh salllou alayhivasalam ularni islom asoslariga buyurdilar shahodat kalimasini aytish namoz ro'za zakot va g'animatlarni beshdan birini buyurish berish ya'ni endi qaytargan narsalari ularda boshqa bir munkarlar aytarlik darajada bo'lmagan shekilli aynan shuning uchun shundan qaytarganlar mana shu idishlarda ichimlik qilishdan bu degani kimni bo'lsa shundan qaytarish kerak ekan degani emas odamlarni jamiyati ichidagi munkarini bilish kerak qaysi munkar ko'p bo'lsa o'shandan qaytarish kerak kimdadir zino ko'p bo'ladi o'shandan kimdadir o'g'irlik ko'p bo'ladi o'shandan endi bu ichimliklarni kompot qilish hozirgi kunda joiz ular yangi islom kirgan bo'lgani uchun rasululloh uni qaytarganlar hozirgi kunda nimada bo'lsa ham kompot qilinaveradi faqat mas qilmasa bo'ldi keyingisi hadis alqamar roziyallohu anhu iymon va alqama roziyallohu anhuni iymon haqiqatiga chaqirishlari iymon va farzlarga da'vat qilishliklari hokim alqama ib horis roziyallohu anhudan rivoyat qiladi men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilariga keldim ki, qavmimdan yetti kishining yettinchisi edim rasululloh sollallohu alayhi vassallamga salom berdik bizga javob qaytardilar keyin biz rasululloh bilan gaplashdik bizning gaplarimiz rasulullohni ajablantirdi ya'ni gapirish uslublari bir rasulullohga yoqqan shunda sizlar nima sizlar sizlar dedilar rasululloh ya'ni nima e'tiqoddasizlar biz aytdikki biz mo'minmiz dedik rasululloh aytdilarki har bir gapni haqiqati bor iymoniylarni de haqiqati nima ya'ni iymon bu biz mo'minmiz deb aytib qo'yiladigan narsa emas haqiqat bo'lishi kerak uni deganlarda hozirgilar ham o'zini musulmonman deydi lekin tushunmaydiku musulmonchilik nimaligini mana shuni so'rayaptila rsulullo sizlarni iymoninglarni haqiqati nima biz aytdikki o'n beshta xislat beshtasi siz uni bizga buyurganiz beshtasi elchilaringiz bizga uni buyurgani beshtasi o'zimiz uni johiliyatdan xulqlanganimiz va islomda ham hozirgacha shundamiz ana shu o'n beshta xislatimiz iymonimizni haqiqati deyishyapti illa rasululloh bizni qaytarsalar yo rasululloh siz bizni qaytarsangiz ya'ni o'sha hislatlarini tashlaymiz mayli agi yani johilyatdan qolib ketgan o'zlaricha yaxshi deb o'ylayotgan hislatlari borku o'sha birortasi yomon bo'lsa aytsangiz tashlaymiz deyapti de. rasululloh aytdilar men sizlarga buyurgan beshtam nimasi u ular aytishdiki işte bizga ollohga mokalarga kitoblarga rasullarga qadarni yaxshiligi yomonligiga iymon keltirishni buyurdingiz mana shu beshta narsa iymon kalimasini asoslari yani. keyin aytdilar elchilarim sizlarga buyurgan beshtasi nimasi biz aytdikki elchilaringiz bizga buyurdi la ilahalloh vahdahulla sharikallah va sizni muhammad rasululloh deb bir guvohlik berishlikni va farz namozlarni qoyim qilish va zakotni ado qilish farz zakotni va ramazon oyini ro'zasini tutish va qodir bo'lsak yo'lga baytni haj qilishimiz e'tibor bersak islom asoslari endi yuqoridagi iymon asoslari edi işte. yani beshta mana bu endi beshta işte islom asoslari rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytdilar keyi unda sizlar johiliyatdan xulqlangan xislatlaring nima biz aytdik birinchisi ofiyat paytida shukr qilish balo paytida sabr qilish ikkita bu va uchinchisi va si dushmanga uliqqan o'rinlarda sodiq bo'lish ya'ni qochmasdan mardona turib berish to'rtinchisi var rido bi qazoga qadar achchiqligiga rozi bo'lish beshinchisi ada dushmanlarga musibat tushgan paytda ularni shamata qilishni ya'ni ustidan kulishni tark qilish bularni hozir saqlaymiz aytlik shunda rasululloh sallallohu alayhi vasalla fqaho udaba kat fuqaho ekansizlar adib ekansizlar ya'ni tilga burroq tilga usta sal bo'lsa ambiyo bo'laydigan odam ekanlar bular deganlar bular qanday ham yaxshi sharafli hislitdilar dedilar va bizga tabassum qildilar so'ngra aytdilarki va men yana beshtasini sizlarga vasiyat qilaman olloh sizlarga shu bilan yaxshilik xislatlarini komil qiladi birinchisi yemaydigan narsanglarni jamlamanglar ikkinchisi turmaydigan uynglarni bino qilmanglar uchinchisi ertaga ketadigan narsanglarda kimuzarlik qilib o'ynamanglar musobaqa hmm. demak uchta bo'ldimi to'rtinchisi sizlar uning huzuriga mahsarga yig'iladigan uning oldiga boradigan ollohdan qo'rqinglar beshinchisi varg'obu va boradigan joyinglarga rag'bat qilinglar ya'ni oxiratga va tahludn o'sha yerda mangu qolasizlar dedilar hop mana buni abu sad nisaburiy ham sharaful mustafa kitobida rivoyat qilgan hop endi yuqoridagi hislatlarga sharh bersak iymon bilan islom tushunarli bo'ldi u ammo bularni mana bu johiliyatdan bizda qolib ketgan islomda işte ham shu xislatlarimiz bor beshta xislatimiz deganda mana shular ba'zilarini sharlaymiz ularni birinchisi ofiyatda shukur qilish tushunarli va baloda sabr qilish bu ham tushunarli keyin dushmanga yo'liqqan o'rinlarda sabr qilish rostgo'y bo'lib ya'ni marda turish dedik qochmaslik va keyingisi qazoa qadar achchiqligiga sabr qilish bu ham tushunarli va mana bu yerda bu muhimi dushmanga ham musibat tushganda uni ustidan kulishni tark qilish mana buni ko'pchilik bilmaydi u amal qil olmaydi dushmaniga musibat tushsa ham odam uni ustidan kulishdan saqlanish kerak ertaga sizga ham tushishi bor kafolat berilgan joyi yo'q tushmaydi deb o'zizga ham qaytadi odamlarni kulgusi masalan yer qimirlyapti siz aytaylik dushmaniz shu yer qimirlab halok bo'layotganlar battar bo'ld meng yoki kulib ustidan ertaga o'ziga ham shunaqa narsa sodir bo'lib qolsa keyin o'zi ham ustidan kuladi odamlar o'ziga qaytib keladi qilgan ishiniz dushmanga nisbatan mard bo'lish birinchidan uni o'sha dushmanligini sindiradi misol uchun mana turklar bilan yunonlar e, yaqin kechagacha ham o'sha bir hafta avvalham zilzila bo'lishidan avval turkiyada tinmay bir biriga ta'did qilib hatto urush bo'lib ketadi deb yotgandi siyosiylar turklar bilan yunon o'rtasida chunki qadimdan urush bo'lib kelgan turkiya davlat tashkil topgandan beri o'zi urush undan avval usmoniya zamonidan urush bo'lib kelgan xullas zilzila paytida lekin o'sha yunon bir siyosat qildi yordam jo'natdi turklarga va kelib ko'rishdi tashqi ishlar vaziri ikkalasi hammasi yaxshi muomala qildi endi kecha bugun turklar tashqi ishlar vaziri chiqib aytyapti qancha xilofimiz bo'lmasin o'rtada mardlik qildi yunonlar shuning uchun aloqalarni tabiylashtiramiz endi deyapti mana mana shunday bo'lib ketadi ya'ni dushmanga shu musibat paytida ustidan kulmasa uni e, ta'ziya bildirsa rioyasini qilsa shu bilan o'rtada adovatlar so'nib ketadi ustidan kulsa bu battar bo'ladi isiyratlarida aytgandek umr bo'yi u kishiga hukumatni qayrab yurgan saroy muralar o'sha zamonda shuni bir vafot etgan paytda e battar bo'ldi demagan borib uni uyiga xotin bola chaqasiga ta'ziya bildirib nimaki xizmatinglar bo'lsa menga aytinglar yani de, de, deb ularni ko'ngli ko'tarib kelgan ana shunday dushmanni boshiga balo kelganda battar bo'l demaslik kerak masalan sharmanda bo'ladi dushman ba'zan oilasi bilanmi bir buzuqlik qilibmi o'shanda battar bo'ld deb chiqib uni ustidan kulinmaydi ahmoq odam shunday qiladi ertaga o'zi ham chunki qaytishi bor bunaqa narsani ana hung chun bu hislatni ular bilgandan rasululloh sallhu alayhi vasallam qarang aytyapilarki qanday faqih odam ekansizlar deganlar ularga adib odam ekansizlar deganlar adib shu balog'atchi degani tilga ya'ni shechang sal bo'lsa ambiyo bo'ladigan odamlar hikmatliligidanda ya'ni qanday ham yaxshi sharafli hislatlar deb tabassum qildilar de ularga keyin yana besh hislatni qo'shib berdilar komil qilib birinchisi yemaydigan narsalarni jamlamanglar yani ochko'zlikda endi chunki mana yani bir balo keladi boshqa bo'ladi qolib ketadi keyin turmaydigan uylarni qurmanglar bu ham ochko'zlik chunki mana hozir ko'ryapmiz uy qurib qancha qiyinchiliklar bilan barpo qilishgan u yer qimirlaydi urush bo'ladi yakson bo'ladi o'zi turmaydigan uyni odam ochko'zlik qilib qurib tashlasa shunaqa bo'ladi keyin ertaga ketadigan narsanglarda munofasa qilmanglar kilmo'zarlik qilmanglar ya'ni dunyodan ertaga ketadi hamma uyerda kimimuzarlik qilmanglar va uni oldiga yig'laydigan boradigan robbiyglar ollohdan qo'rqinglar va boradigan joyinglar manga qoladigan diyoringlar oxiratga rahmatli bo'linglar yana askariy rivoyat qiladi rushotiy ibn asakirdan va ibn sakir ya'ni suayi harisdan va ibn nuym abu nuyim rivoyat qiladi hilla kitobida o'sha kishi aytadilar suay ibn haris roziyallohu anhu men rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldig yetti kishinin yettitasi bo'lib keldim qavum bilan u kishini oldiga kirganimizdan keyin gaplashganimizdan keyin bizni samtimiz va ziynatimiz rasulullohni ajablantirdi samt degani o'zini tutishi yani odobli bo'lib turishganda zi o'sha kiyim kechagi ki şey, ko'rinishi hay'ati ya'ni hammasi rasulullohni ajablantirdi shuning uchun so'raganlar sizlar nima odamsizlar sizlar biz desa rasululoh allhu alayhi vasllam tabassum qildilarda aytdilarki har bir gapning haqiqati bor sizlarni so'zinglarni iymoninglarni haqiqati nima dedilar soyit aytadi keyin biz shu aytib berdik o'n beshta hislat beshtasi bizga elchilaringiz buyurgan biz unga iymon keltirdik va beshtasi siz buyurgansiz e, birinchisi ya'ni o'sha yuqoridagidek siz o'ziz buyurganiniz keyingisi beshtasi elchilaringiz buyurganingiz e, unga amal qildik va beshtasi o'zimiz johiliyatda uni xurqlanganmiz biz islomda ham o'shandamiz illoh siz uni birontasini yoqtirmasangiz tark qilamiz dedilar keyin hadis nomi o'shunday zikr qilingan va o'lgandan keyin qayta tirilish degan joyi ham qo'shilgan ekan bir rivoyatda qadarni o'rniga bu ham iymon shartlaridan va keyin dushmanga bir balo kelganda sabr qilish ustidan kulmay deb kelgan maqsad o'sha rivoyat bu ham faqat ba'zi lafzlari boshqacha kelgan endi mana shu o'sha johiliyat xislatlari xulqlari agar go'zal xulqlar bo'lsa islom unga iqror bo'ladi o'zgartirilmaydi uni mana bularni hozir o'sha ishlari johiliyatdagi mardonaliklari islom unga iqror bo'lib o'zgartirmadii qonunlarda ham shunaqa deymizku shuning uchun agar bir qonunlar johiliyatda tashkil qilingan bo'lsa lekin yaxshi adolatlik shariatga zid bo'lmasa qoldirilaveradi unga faqat iymon keltirib ajr istab amal qilganda insonda ajr bo'ladi johiliyatni qonuni ham va yana e, yal, e, yal adaviya bal adaviya qabilasidan bir kishidan rivoyat qilinadi hadisni keyin shu yuqoridagi hadis keltirgan o'shanda mataila ular aytishganki nimaga da'vat qilasiz degan shu yuqoridagi bal adaviya qabilasidan bo'lgan kishi rasulullohga shunday dedirasululoh de, salllohu alayhi vaslm atdilr ollohni bandalarini olohga ka da'vat qilaman qola qultu e, qolqultu mataquu siz o'zingiz nima deysiz qola aytdilarki ishhad alla ilaha illalloh va anni muhammadi rasululloh rasululloh shunday deganlar ya'ni sen shunday deb guvohlik berdilar va Ve allohga ke, iymon keltirsan menga nozil qilgan narsalarga lot uzuga kofir bo'lasan namozni qoyim qilasan zakotni ado qilasan deb yani, keyin shunday qilib da'vat qilganlar bu yerda ham boshqa qissa ekan xullas buham bir, bir kishini davat qilishliklari ana yani shu yuqoridagi tartib bilan da'vat qilish tushuntirilyapti birinchi shahodatga keyin lot uzoga kofir bo'lishga chunki iymon baroatsiz bo'lmaydi lot uzoq ularni sig'inayotgan butlari o'shanga kofir bo'lishga chaqiryaptilar keyingisi ersalu sallallohu alayhi vasallam al alayhivaalam ashoblar bilan maktublar jo'natishliklari butun dunyo ufqlariga podshohlariga va boshqalarga ularni alloh azjalaga chaqirganliklari islomga kirishga chaqirganliklari va ashoblari roziyallohu anhuni davat qilishligga targ'ib qilganliklari va ixtilof qilmasdan davat qilishga ularni chaqirib ufuqlarga jo'natishliklari toboroniy rivoyat qiladi misvar ib mahrama roziyallohu anhudan rasululloh sallollohu alayhi vasallam azhoblari oldiga chiqdilr aytdilarki olloh meni insonlarning hammasiga rahmat qilib jo'natdi mendan olloh sizlarni rahm qilsin ado qilinglar da'vatni havoriylar iso alayhi vassalomga ixtilof qilganda ixtilof qilmanglar dedilar chunki iso havoriylarni xuddiki men sizlarni chaqirgan narsalarning misliga chaqirgandi isodan uzoq bo'lganlar uni yomon ko'rdi unga yaqinlar uni yaxshi ko'rib javob qildi ya'ni odamlar ikki xilga bo'linib qoldi iso alayhissalomni da'vatiga nisbatan uzoqdagilar yomon ko'rdi qarshi chiqdi yaqindagilar ba'zilar iymon keltirdi shunda iso ibn maryam alayhissalom buni olloh aziujalarga shikoyat qilganlar ya'ni o'sha şey yomon ko'rgan javob qilmaganlarni keyin ollohni bir iso alayhissalomga inoyati bilan şey o'shanda o'sha yomon ko'rganlarning hammasi islomga kirgan va ularga jo'natilingan odamlarning gapidek gâpı gapira boshlagan ya'ni iso alayhissalom haligi jo'natgan da'vatchilar borku xuddi o'sha da'vatchilardek bo'lib qolgan hammasi islomga kirib o'shalar nima desa shunaqa qiladigan shunda iso alayhissalom ularga aytganlarki bu ish sizlarga olloh uni azm qilibdi ya'ni ollohni o'zi inoyati bilan bo'libdi bu ish chunki bir kechada hammasi bitta da'vatchilardek bo'lib qolishi tabiiy hodisa emasda bu pukoruşu, yani shuning uchun sizlar buni qilinglar endi dedilar ya'ni amal qilnglar deganlar keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashoblariga aytdilarki shunda shu qissani aytib turib ya'ni yoki yani rasulullohni ashoblari aytdilarki deyapti ya'ni biz ham ya rasululloh sizni risolatingizni ado qilamiz bizni ham xohlagan tarafingizga jo'nating Yani iso qanday qilib havoriylarni jo'natgan bo'lsa da'vatga har tomonga bizni ham jo'nating ei sahobalar shuni e, eshitgandan keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda abdulloh in huzafar roziyallohu anhuni kisroga ki jo'natdilar salit ibn amr roziyallohu anhuni bo'lsa havza ibn ali yamoba diyorining boshlig'iga jo'natdilar alo il hozromiyni bo'lsa munzir ibn saviy hajar mintaqasining sohibiga ya'ni boshlig'iga jo'natdilar amr ibn os roziyallohu anhuni jayfar va abbod ibnay jo'lando degan kishiga jo'natdilar bu ikkala bolalar jo'landayning bolalari otasi bilan qo'shilib uman diyorining podshohi bo'lgan hozir uman davlati borku saudiyani janubida jo'natdilar yal kalbi roziyallohu anhuni qaysarga jo'natdilar rumga yani shuja ibni vahbil asadiyni munzir ibn horis ibn abu shimrl g'assoniy g'osson qabilasining kattasi bu shunga jo'natganlar hozirgi damashq g'uta hududlarida bo'lgan suriyada ya'ni bu odam va amir ibn umayati domriy roziyallohu anhuni najjoshiyga jo'natdilar habaistonga yani hammalari rasululloh sollallohu alayhi vasallamning vafotidan avval qaytib kelishdi elchilar işte choparlar faqat ala ibn al hazramiy kelmadi u kishini o'sha hozirgi bahrayn hududlariga jo'natgan bo'lganlar ya'ni hajar diyori deyildi o'sha şey hududlar bahrayn qatar mana shu diyorlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda vafot etdilar u kishi bahrayinda edi rasululloh vafot etganda ya'ni alab haromi bahraynda edi mana shu demak rasululloh sollallohu alayhi vasallam ahoblarini iso alayhissalom qanday havoriylarni ufqlarga jo'natgan bo'lsalar ashoblarini jo'natishliklari yana hofiz ibn hajar fath borida rivoyat qiladilar o'shanda qo'shimcha qism bor muhojir ibn abu umarya roziyallohu anhuni xoris ibn abdu kulol degan kishiga jo'natganlar va jari roziyallohu anhuni zilkiloga jo'natganlar buniutdik yaman qabilasiga soib roziyallohu anhuni musalamaga jo'natganlar musalamaa kasob bu keyinchalik payg'ambarlikni davo da qilib chiqdiku banu hanifa qavmining kattasi bo'lgan bu yani. va xotib abu baltani Mokavqiske, ya'ni misr podshohiga jo'natganlar ya'ni imom muslim anas roziyallohu anhudan rivoyat qiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotlaridan avval kisro qaysar najjoshiy va barcha katakonlar zo'ravon qaysarlarga ularni islomga chaqirib maktub yo'llaganlar bu najjoshiy bu qissada hozir kelayotgan rasululloh unga janoza o'qigan najoshiy emas deyaptilar chunki u o'lib ketdiku hozir bu ikkinchi marta rasululloh vafotlaridan avval jo'natayotganlari unda bu najoshiy o'sha o'lgan najoshiydan keyin ya'ni o'sha islomga kirgan rasululloh janoza o'qigan najoshiydan keyin kelgan boshqa najoshiy bu o'shani ham islomga chaqirgan endi buni islomga kirgani aytilmagan hech qayerda bilishimizcha islomga kirgani o'sha qadimgi najoshiy bo'lgan yana imom ahmad va toboroniy rivoyat qiladilar jobir roziyallohu anhudan rasululloh salallohu alayhi vasallam vafotlaridan avval kisro qaysar va barcha kattakon zo'ravonlarga maktub yozdilar mana bu yerdan chiqyapti zo'ravonlarga kattakonlar deganligidan bu islomga bir moyilligi bo'lsagina yozish kerak degani emas ekan katta tog'ut bo'lsa ham o'shanga ham bir ogohlantirib yozganlar endi mana shularni hozir qisqacha muqaddimasi keltirildi keyin hozir batafsil yana bitta bitta keladi najjoshi nima javob qaytardi birinchi najjoshi ya'ni rum nima javob qaytardi tafsilot inshaalloh keyingi darsda najjoshiy habash podshohiga maktub yozishlari bo'limidan davom ettiramiz allohu alam